sahnada o'zgacha yo'nalish, o'zgacha uslub, o'zgacha tajribaga ega bo'lgan jamoa va nihoyat sizlar bilan uchrashish uchun qarshingizda gavdalanadi turist jamoasi. Erkaklar oldinlar o'ynashmagan. Erkaklar hozir ham o'ynamaydi. Assalomu alaykum! Mana bugun chorak final. Ha azizlar, biz samarqandliklarga chorak final bo'lib qolgan. Va nihoyat biz uchrashdik. E, qayerda eding? Samarqanddan keldim bugun. Hey, bugün kaysi jamoalar bilan o'ynayapmiz biz? Akademiya. O, Xorazm, Xorazm. Surxon yoshlari. Surxondaryo, Surxondaryo. Turkiston terma jamoasi. Qozoq, Qozoq, Qozoq. Ay, yangi yulduzlar. Toshkent. Qozog'iston. Sen nima demoqchisan? Aka, yayu, qozoq ildizi bir bularda. Ha, bugün güçlü jamoalar kelgan ekan, bugün güçlü o'yin bo'ladi. Aka, men shunga asabim buzuladi-da. Biz samarqandliklarni ana shunday kuchli o'yinlarga tashlaydi. Bizlarni qo'shmaydi, bizlarni ajratadi. Bobir bos ketib qolyapti, bos. Hey, ha, ali, qo'rqmay, bemalol dangal o'ynaver. Nimaga? Bugun biz yutamiz. O? Tanki bakvat. Tanki? Ha? Kim? Rektor. Ya, o, sen? Sen bilmaganlarga tanıştır da rektordi. Elim, rektorimiz bizi üniversite rektörü mü? Uzbekistan Respublikası Şahmat Federasyası reisi mi? Badminton Federasyası reisi mi? Uzbekistan Respublikası Baş Vazir Orunbasarı Turizm ve Sport Vaziri mi? Ama bu arada bugün biz yutkuzup koysak uçuya kıvızlık reis buluşa mı işlersemez mi? Hey, menga qarab bu rektorimiz juda bir saxiy rektordi. Rektorimiz saxiylik qilgan juda saxiy inson. Mana hakamlar a'zosi Dilmurod akaga sovg'a berib yubordi rektorimiz. Qanaqa sovg'a? Prigilka. Yo, prigilka nima qiladi Dilmurod aka? Sal sakrab qizishib tursa rektor kelib gaz beradi hozir. Hey, ab Dilmurod akaga hazil qilyapmiz, u xafa bo'lib qolmaydilarmi? Yo'q, yo'q, so'raganmiz. Mana men so'radim, Telegramdan yozdim, javob kelmadi. Keyin sukut alomati rizo deb qo'yib yubordik. Mana akalar, mana shu yerda-da, mana ana shu to'shna shu yerda-da. Nima, nima mana shu? 4TV tagidagi vaksina oling yozib mana shu yerda. Ey, menga qaranglar. Bu yil qizda katta o'zgarish bo'ldi. Katta o'zgarish. Mana Umar aka olim akaning o'rniga o'tirgandan keyin o'zi haqida bitta serial oldirdi. Qanaqa? Kalmar o'yini degan. Ey, u serialni koreyaliklar ishlagan-ku. Kalmar. Qanday? Kalmar. Nomiga qara. Kalmar, Kalmar. Mana qimizida ikkita fidoi inson bor. Biri Olim aka, ikkinchisi Umar aka. Olim akaga qarasang, ideya qilgin keladi, qimiz o'ynagin keladi, mehnat qilgin keladi. Umar akaga qarasang, voy bo. Umar aka, Olim akaga qarab qimiz o'ynagin keladi. Shunday ekan, to'liq javobsa, sizlar u tomonga, biz bu tomonga. Ketdi! Assalomu alaykum azizlar, turist jamoasi davom etadi. Bizda ilk sahna ko'rinishi, tergov jarayonidan bir holat. Ko'ramiz. Endi birinchi martamisan deyman. Endi mana hurmatli mahbus, nimaga qamalib ketdingiz? Endi men raqobatda yutqizib qo'yib qamaldim-da. Qanaqa raqobat? Shu davlatkiga o'xshagan pul ishlab chiqardim, shunga qamaldim. Voy bo'ldi. Davom etamiz, ko'ramiz TikTokda mashhur bo'lgan trend. Это моя мама. Альфа-Рамири. И Рамири.
Barchamizga ma'lumki, qozoq va rus to'ylarida boshlovchilar shou va konkurs qo'yishadi. Ana shu o'yinlardan biri qiz va erkak o'rtasi shar yorish o'yini. Tasavvur qilamiz, ana shu o'yin o'zbeklar to'ylarida bo'lganda qanday bo'ladi? Ko'ramiz. To'lk yo'q-ku bundan, e? Azizlar, to'yda emasdan uzoqlashmaymiz. Biz keyingi sahna ko'rinishi ko'ramiz. To'yda kelin va kuyov sirini bilib qolgan boshlovchi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, mana kelayotgan baxt tilaymiz, baxtdan taxt tilaymiz. Xudo xohlasa 5 oydan keyin beshik to'ylarida uchrashasizlar. Tushundim aka. Ayzar ko'ramiz biz esa keyingi sahna ko'rinishi. Juda ham jahldor oiladagi holat. Edada! Ha! Ertaga ota-onalar majlis bo'lyapti maktabda. Boring ekansiz. Bormayman. Men nima deb aytay? Yetimman deb ayt. Barchamiz PlayStation'da Mortal Kombat o'yinini maza qilib o'ynaganmiz. Ko'ramiz ana shu o'yindan bir lavha. Ha, beradi o'sha pulingni? Ha, yo'q, aytdim-ki, senga beradi o'sha pulingni. Ha, yo, bunday qilma, o'zi to'xta, to'xta. Kulinglar? Mana bola qoqitdiladi. Telefoningni yig'ishtirib tur. Til xop xop. Yo, ana Mortal Kombat til. To'xta, to'xta. Aka, bir erkakka o'xshab, jo'rangiz telefonda gaplashyapti, kutib turing. Yo, beradi o'sha pulingni, buncha yig'laysan. Yo, nima demoqchisan bu gapingni? Tur, yo'qol, futbol o'yna, tur, tur. Bor, yo'qol. Azizlar, juda ham irimchi qizlar diskotekada ko'ramiz. Qizlar, shu topgan pulimda hech barakasi bo'lmayapti-da. Shunga turbomga bir ko'zmucha qilib sirg'aylantirib olsam ekan, ha? Ha, yaxshi bo'ldi. Tasavvur qilamiz azizlar, skleroz bo'lgan bola uylandi va to'ydan keyingi holat. Bugun kirdim mi yo kirmadim mi? Ahmad, biz chiqishimiz so'ngida bir e'lonimiz bor edi. Ha, bizni ketib qoldi deb xafa bo'lmanglar, savol javobga chiqamiz. Rahmat, e'tiborli markaz turist jamoasi bo'ldi. Bizni